Pullilarmi? Ha, kuddi, to'rayda to'rtta taylabsiz. Hamsiyani xotinlar oyiga 10 ta taylayapti. Xo'p qilma, Rossiyaga ishlab to'rtta yubordim, yetmayaptimi? Baqirma manga, gurumga qo'yganman, hamsiyalar ish topdi. Eh, hamsiyalaringni ham onasini. So'kinma manga, qo'lingga qo'raysan, sanga uylanib man nima kutdim, ikkita bola kutdim. Nargizga uylanganimda o'zi bo'gi manga yashaychi edim man. Pulni nima qiling, taylaysanmi pul? Xo'p qilmang menga, tiqaman hammangni. Tashlab qo'ydan bitta kartezga so'm, bitta kartezga dollar qilib. Guddi, o'zi man kartamni ko'raman da aytaman. Uyda svet yo'q, mana ularni man qo'lim bilan yuvib, mana qo'llarim qazo bo'lib ketdi. Svetga ham pul tayla. O'zim taylayman svetga. Ey kazyocha, xotiningga uylanib o'tirishing qara. Qana g'ururlik bor, o'zing Rossiyaga ishla. Xotiningga ham ketib uylanasanmi? Bir erkak bo'lsang, men menga o'xshamaysan pullar. Ha, shum kampir. Ha, chol pulollilarmi? E, unaqa finta, keliningni ham bo'lmadi. Kelining turida to'rtta taylabdi. Zamoki turida bitta taylayapsan. O'zingizni biling chol, bir yil yurib bitta taylagansiz. Xo'p, xumalanga. To'dalayman hammani.